assalomu alaykum kanalimiz obunachilari agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz подписаться va layk tugmachasini bosib qo'ying demak bugun biz sizlarga 40 yoshdan katta ayollar uchun muhim tavsiyalar berib o'tamiz demak ushbu yoshda va shu yosh atrofidagi ayollar har qachongidan ham sog'liqlariga e'tibor bo'lishlari lozim demak bir yilda ikki marta hech qanday shikoyatlar bo'lmasa ham ginekolog ko'rigiga borish va kerakli tekshiruvlardan o'tishlari lozim bundan tashqari 1 yilda 1 marta mammolog ya'ni ko'krak shifokoriga borib ko'krakni ultrazuk ya'ni UZI dan tekshiruvdan o'tkazishlari kerak masalan rak bormi yo'qmi mana shuni aniqlashlari kerak bundan tashqari bir yilda 2 marta kardiolog va endokrinolog ko'riklaridan ham o'tishlari lozim va ovqat ratsioniga e'tibor berish foydali mahsulotlardan ko'proq iste'mol qilish sog'lom uyqu ratsioniga amal qilish kam uxlash va o'sha kech uxlash yani odatlardan voz kechish ko'proq jismoniy faoliyat bilan shug'ullanish hech bo'lmaganda o'sha jismoniy faoliyat deganda yurish qirq yoshdan keyin tavsiya etiladi va eng asosiysi stressli holatlardan uzoq bo'lish kerak bizda ayollarimiz qirq yoshdan keyin nima qiladi kelinni oladiday ha man ham kelinlikda juda qiynalganman deb ezaman endi buni deb ko'p ya'ni stressli holatlarni keltirib chiqarib kelinlar bilan janjallashadi shuning uchun do'stlar stressli vaziyatlardan qochaylik kelinlarni ham o'z qo'liga qo'yinglar bundan tashqari jismoniy faoliyatni kuchaytiringlar shunday qilib qirq yoshdan keyin katta ayollar uchun muhim tavsiyalar shulardan iborat edi o'zingizni va o'zgalarni sog'ligini asrang